Oddiy o'zbek uy quradigan bo'lsa, nech pullik yog'och mahsulotlari ketishini hisoblab beraman. Uyimizning razmeri 14 ga 6 metr. Uyimiz uchun Mo'rland hamda charchobliklarni 1.290 ming so'm, to'sinlik 46 dona 100 ming so'mdan. Bruslarimiz 8 dona 125 ming so'mdan hamda 5 dona 200 ming so'mdan. Shifr uchun reykalarimiz 252 metr 6300 so'mdan tayyor pachkalangan holatda. Tom uchun asosiy xarajat strapila 38 dona 50 ming so'mdan. Polliklarimiz 112 dona 38 ming so'mdan, lagalari 49 dona 50 ming so'mdan. Tomimiz 130 kvadrat, 70 dona qo'shimcha shifrimiz 45.500 so'mdan, tomimizni yopishimiz usta haqqi 8.500.000 so'm, pol qoqishimiz esa 2.5 million so'm bilan bitmoqda. To'liq hisob-kitob kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring, tashlab beramiz. Siz ham qilayotgan qurilishingizga qanchalik yog'och mahsuloti kerakligini bilmoqchi bo'lsangiz, bizga yozing. Namangan Mingbuloq Rizobay barcha qurilish uchun ketadigan mahsulotlarni topishingiz mumkin.